Hormanglar, xayrli kech. Mabodo kimdir meni tanimasa, ismim Ubaydulla, rieltorman. Shu sohani egasiman. Nega egasiman? Chunki уже 4 yil oshiqcha mehnat qilib qo'yibman ekanim. Endi ko'pchilik odam to'g'ri savol berishligi mumkin. Bugungi kunda rieltorlar kerakmi? Judayam tez rivojlanadigan, ya'ni ma'lumotlar, informatika davrimizda, zamonamizda rieltorlar kerakmi? Ha, albatta kerak. Nima uchun? Chunki bugungi kunda judayam tez bizneslar rivojlanyapti. Judayam tez axborot texnologiyalari rivojlanyapti. Judayam tez bozorlarimiz rivojlanyapti. Va judayam tez o'sha hamma narsalar rivojlanganligini hisobiga juda ko'pchilik sohalarda sohani egasi bo'lmagan, sizni aldab pulingizni oladigan moshenniklar ham ko'payapti, rivojlanyapti. Ana shu uchun ham kerak. Yana boshqa tomonni aytib o'taman. Kimdir o'ylaydiki, rieltor menga shart emas deb o'ylaydi. O'sha odamga men rieltorning kerakligini aytib beraman. Masalan, rieltorni o'zini bazasi bor. U bazasiga hozirga aytaman. Masalan, tadbirkor odam kelib ijaraga olib biznes uchun joyini ishlataman desa, rieltor o'zini bazasiga dinozavr odamlarni kiritmaydi. Ya'ni qanaqa odamlar mana? Mana do'kon kirishing bilan ijara to'la degan odam u dinozavr, chunki u tadbirkor oilasini boqsinmi, nalogni to'lasinmi, arendani to'lasinmi, ishchilarning oyligini bersinmi, o'ziga foyda qilsinmi yoki boshqa narsa qilsinmi-da, tadbirkorlik uchun joyni ijaraga olishga muayyan qoidalar bor. Buni ham hali aytib o'taman. Keyin nomard, pastkash odamlar bilan ham qonuniy rieltor ish qilmaydi. Keyin mabodo hujjati joyida bo'lmasa ham rieltorni o'sha obyektni sotishga haqqi yo'q aslida. Mana boyagi aytganimdek, birinchi o'rinda rieltorni bazasi sizga xizmat qiladi, siz unga mijoz bo'lsangiz. Ikkinchi tomonlama o'ylaydigan bo'lsak, sizga ishonchli xizmat ko'rsatadi-da u. Keyin shunday ish qiladiki, haqiqiy rieltor, siz unga yana va yana mijoz bo'laverasiz. Siz uni, sizni muammoingizni hal qilganligidan, xursandligingizdan uni yaqinlaringizga, qarindoshlaringizga ham tavsiya qilasiz. Ko'p holatlarda tavsiyalar orqali kelishganda yoki bo'lmasam o'sha 1 yil, 2 yil oldin shu mijozlarning muammosini hal qilganimizdan ular bizani qidirib kelsa, men xursand bo'lib ketaman shu joylarida. Masalan, shu o'rinda siz savol bersangiz bo'ladi, menga nima foyda rieltordan? Birinchi o'rinda sotuvda, marketingda shunaqa bir to'g'ri gap bor. Ruchkani sotib berchi menga, mana shu ruchkani sot deydi. Endi sizlar tasavvur qilinglar, siz qorovulsiz yoki bo'lmasam direktorsiz yoki bo'lmasam avtomoykada ishlaysiz yoki avtomexaniksiz yoki bo'lmasam qanaqadir povarsiz yoki bo'lmasam boshqa odamsiz. Xullas, shunaqa toifa odamsizki, sizga ruchkani keragi yo'q. Chunki siz gayda ishlamaysiz, har kuni shtraf yozadigan. Keyin siz vrach emassiz, doklad yozishingiz kerak, mabodo o'lib qolsa, bir narsa bo'lib qolsa, endi Xudo ko'rsatmasin, men dorini vaqtida ukol qilganman, qaraganman, tekshirganman soatlarigacha. Yoki bo'lmasa o'qituvchi emassiz. Falonchayev o'sha o'quvchingizga diktantini tekshirib 15 ta xatosini aniqlab, keyin unga 2 qo'yishingiz uchun. Endi sizni talabingizni, keyin oila a'zolaringizni talabini, keyin yaqin 15 yil, 10 yil prognozlarni qilib, sizni o'sha dollar pulingiz qancha pulingiz borligiga, muammoyingizga qarab sizga o'sha ruchkani taklif qiladi rieltor. O'sha uyni sizga to'g'ri keladi, kelmaydi, taklif qiladi. Sizni o'rganib chiqibdi. Bunda siz nima olasiz? Siz o'zingizni vaqtingizni tejaysiz va Pulingizni ham эконом qilasiz. Masalan, duch kelgan obyektni borib ko'ravermaysizda, aynan sizga to'g'ri keladigan obyektlarni ko'rasiz, xulosangiz qo'lingizda bo'ladi va ularni puli ham u otib yuborgan bo'lmaydi, заряжать qilingan bo'lmaydi. O'sha sizni muammoyingizni, pulingizni o'rgangan holatda rieltor sizga taklif qiladi. Yana bir ikkita, uchta qismini aytib ketaman. Man bilan ishlagan mijozlarim, subhanalloh deyman endi, manga hujjatini beradi, man notariusga boraman, hamma ishlarini qilaman, ya'ni юридический сопровождать qilaman. Bu holatda ular nimaga erishadi man bilan ishlaganda? Уверенный, tinch, osuda, ishongan holatda o'sha, ya'ni rieltorga ishonadi, что hamma hujjatlarini taxlaydi, hujjatlarni ko'rib chiqadi, keyin nima deydi, uni aldab ketmaydi, otib yuborib ketmaydi, oladigan uyini hujjatini tekshiradi, kerak bo'lsa borib yurib qarzi qancha borligini ko'radi, to'lattiradi. U o'ziga уверенный, o'sha muammolarsiz, ya'ni o'zini muammosiga yechim sotib olganligini his qiladi, ichidan, qalbidan, ko'nglidan his qiladi. Masalan, bugungi kunda zamonaviy rieltor sizga aynan to'g'ri keladigan o'sha maslahatni ham berishligi mumkin. Yaqinda bir opamiz uylarini sotdilar. Uylarini sotganlaridan keyin ular uy olishlari uchun bir qancha uylarga borib ko'rib, xulosa chiqardilarda. Xulosalarini qarang: maktab yaqin emas, bog'cha yaqin emas, poliklinika yaqin emas, keyin maishiy xizmat joylari ham yaqin emas bu uyga, eng asosiysi transport o'tadigan ko'cha, asosiy ko'cha ham yaqin emas, nimasiga buncha pul so'rayapsizlar, dedilarda. Keyin man aytdim, esingizdami dedim, siz mandan xafa bo'lardingiz dedim, nima uchun aynan san mani uyimga mijoz olib kelmayapsan sotish uchun deb. Keyin ha, endi tushungandayman dedilarda. Ну да, естественно, ko'pchilik odam xafa bo'ladi rieltorlardan, nima uchun san mani uyimni sotib bermayapsan deb. Siz to'g'ri tushuning, sizni uyingiz o'sha kriteriyalar bo'yicha to'g'ri keladigan mijoz пока yo'q. Ha, sizni uyingizni misol manga o'xshagan qonuniy o'sha rieltor sotmayaptimi, demak u kimnidir лох qilib to'pa tiqib ketish niyati yo'qda. Ana shu eng katta asosiy harakati, asosiy o'sha uni nima desam ekan, hayotiy ценность, o'zbekchasiga aytsak, qadriyatlari. Endi xuddi shu yerda, shu o'rinda aytib o'tib ketishim kerak, sizni uyingizga masalan, siz 100 so'm so'rab turgan holatingizda o'sha rieltor olib keldi, manda bo'lgan praktikamda 100 so'm so'rab turishgan uyga mijoz olib borganimda, mijoz ochiqchasiga aytdi, man xolis ikkalovini gaplashtirib qo'ygan mahalimda, mani 50 000 pulim bor, man yana bir 20 000 topishga qodirman dedi, jami bo'lib 70 000 topib beraman uyingizga, uyingiz manga ma'qul, 70 000 beraman dedi. Uyni egasi yo'q dedi, man bermayman dedi, yutqazdi. Keyin mandan har doim yana telefon qilib, man uyimga klient olib keling tezroq, man uyimni sotay deb gapiraveradida. Man hayron bo'ladigan joyim va o'sha tushuntiradigan joyim, asosiy joyim, sizni uyingizni, moshinangizni, siz sotadigan mahsulotni har doim sotib oluvchi mijoz narxini belgilaydi. Birinchi o'rinda unga nihoyatda ma'qul kelsa, keyin u sizga dardini aytadi, mana shuncha pulim bor, mana buncha qila olaman, manga ma'qul uyingiz, manga soting deydi. O'sha mahalda sotsangiz, to'g'ri ish qilgan bo'lasiz, sotmasangiz, siz yutqazdingiz. Keyin qachon keladi, qanchaga sotasiz, qancha vaqt o'tadi, buni ichida sizni финансовый rejalaringiz u qayerlarda qolib ketadi. Ana shu uchun imkon qadar ruchkani to'g'ri sotinglar va to'g'ri sotib olinglar. Mabodo sizlarda yaqininglarda qanaqadir bir shu uy joy ijara oldi sotdi. Yer uchastkalar, hovlilar, нежилой obyektlar, ijaralar yoki bo'lmasam kvartiralar yoki bugungi kunda juda dolzarb muammolarga sababchi bo'luvchi новостройка larmi, farqi yo'q. Qayerda qanaqa muammolarga duch kelgansiz, o'shalarni aytib o'tsanglar, man bitta yarimtasini ko'rib chiqaman inshaalloh. O'sha maksimum darajada aqlim yetgancha sizlarga maslahatlarimni beraman, yo'l yo'riq ko'rsataman. Balkim muammoyingizni hal qilib berishligimiz ham mumkin. Xuddi shunaqa yaqininglarga jo'natib qo'yinglar, kommentariyada bo'lsa o'shanaqa muammoinglar, savolinglar yozinglar. Keyin layk bosish esinglardan chiqmasin. Maksimum darajada sizlarga o'sha kerakli bo'lgan mavzularni yechib, yoritib, ko'rsatib berish niyatimiz bor. Salomat bo'linglar, ishinglarga rivoj.